Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun bizning obzorimizda Haval H6 modelimiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Humoynos kanalining qadridan da qadri baland aziz kuzatuvchilari. Bugun Buxoro shahrida mehmonmiz, obunachilar. Haval brendiga tegishli H6 eng full avtomobilini to'liq video obzorini qilamiz. Haval brendi O'zbekiston bozorida yangilik. Aynan avtosalon ham Buxoroda rasmiy ochilish kunlari tez kunlarda bo'ladi. Ya'ni juda ham kam vaqt qoldi. Obunachilar, Haval H6 modelini to'liq video obzorini qilamiz. Bizga yordam beradi Sabina, xudo xolasa. Ma'lumotlarni aytaveramiz. Videoga shu joyigacha ko'rayotgan bo'lsangiz, albatta avtomobil uchun hamda obzor, eng muhimi shuncha gapirilayotgan mehnat uchun bittadan like tugmalarini bosmay qo'ymaysizlar. O'zlaringiz bilasiz yana. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun bizning obzorimizda Haval H6 modelimiz. Ushbu modelimiz 3 ta pozitsiyadan iborat. Komfort, prestij hamda premium komplektatsiyalari bor. Shundan kelib chiqib, komfort komplektatsiyasi faqatgina bitta 1.5 turbina motor bilan keladi. Narxi boshlang'ich 32 million bilan chiqadi. Ikkinchi komplektatsiyasi prestij komplektatsiyasi hisoblanib, u ikkiga bo'linadi, ya'ni 1.5 turbina motorligi hamda 2 litrlik turbo motorligi. Uchinchi komplektatsiyamiz bu premium komplektatsiyasi. O'ti bilan aytib o'tiribdi, o'zi premium, hamma narsasi bor mashinada. U ham xuddi shuni 2 turga bo'linadi. 1.5 turbo motor bilan hamda 2 litrlik turbina motor bilan. Mana buni ko'rib turganimiz, bu ikkinchi komplektatsiyasi, prestij komplektatsiyasidagi 2 litrlik turbinalik mashinamiz. Bunda ham xarakteristikasiga keladigan bo'lsak, hammasi bor. 4 o'rindiq isiydi, lobovoy stiklo, ya'ni lobovoy oynalari isiydi, rullari isiydi. Hammasini aytdim, menimcha isishi jihatdan. Dishotkalarni ko'rib o'tishingiz mumkin. Faralari polnochi svetodiodni LED. Hammasi LED faralardan. Xuddi shunday optikalari bor, park troniklari bor. Aynan park tagi qismida ham juda ham bir qattiq plastikdan ishlangan elementlar yetarlicha, hamda radiator reshotkasi ham oddiy bizlarni GM mashinalariga qaraganda yumshoq, nima, sinib ketadigan plastmassa emas, anchagina qattiq plastmassadan ishlangan, hamda juda ham baquvvat qilingan ekan. Mashinani to'liq komplektatsiyada ko'rdik. Aynan sizga qaysi rangi yoqdi, uni ham kommentariyada yozib qoldiring. Hozir avtosalonda mavjud ranglardan faqat oq va qorasi mavjud. Jemchuk nimalarni ham aytib o'tsangiz, ya'ni zakaz buyurtma qilsangiz, keltirib o'tsangiz bo'lar ekan. Bakovoy oynamiz bu yerda juda ham kattakon, hamda kamerasi keyingi komplektatsiyada bo'ladi. Bu bizada ikkinchi komplektatsiya bo'lgani uchun bunda faqat orqa kamera, orqa parktronik, old parktroniklari bor. Full komplektatsiyasida, ya'ni prestij komplektatsiyasi, premium komplektatsiyasida уже 360 gradlik kamerasi bo'ladi. Xo'p, beskluchiy do'stlar. Xuddi shunday. Salon qismiga ham o'tamiz. Keling, bir yaqinroq. Yo, bismillahirrohmanirrohim. Ana buni endi o'tirgandan keyin haqiqiy komfort sizni qurshab oladi. Sababi bunaqa qulay rul. Joystiklik lipistoklar bilan jihozlangan, hamda rulimiz ham juda ham bir qulay, juda ham obechni holatda zo'r ishlangan ekan.
monitor bor. Bu tomonimizda ham laboy oynani ko'rsatib turadigan joyi hamda spirallar bilan ham jihozlangan ekan. Monitori ham juda ham bir yaxshi bir ajoyib holatda. Keyin salonda xohishingizga qarab ikki xil usulda buyurtma asosida keltirsa bo'lar ekan. Ya'ni mana shu holat aynan korichnevi varianti. Keyin qaysi rang bor edi yana? Keyin qora rangdan ham bor. Ha, qop-qora rangdan ham bor. Ruli mana ko'rib turibsiz, hammasi upravleniyalari, multimediani boshqarish knopkalari, hamma narsasi bor. Keyin eng muhimi Amerika avtomobillarida bo'ladigani kabi, xo'p, mana bu joyida nimasi bor? Cruise control, adaptiv cruise control va xo'p, yana qaysi avtomobilda ko'rgan bo'lsangiz, Amerika nima ishlab chiqariladi degan kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Bagaj oynani bagajnikda ochish knopkasi ham bu yerda. Keyin qolaversa, oldi fara qismlarimizda sozlash imkoniyati ham mana shu joyda. Keyin yumshoq har xil yo'llarda stabilizatsiyani o'chirish hamda tog'li hududlarni tushayotganda bitta funksiyani yoqib qo'yasiz hamda bir maromda harakatlanadigan joylari bor ekan. Akustika qismi ham juda ham ajoyib ishlangan. Bu yerda ko'rib turishimiz mumkin. Hoziroq qahva yoki choy uchun alohida bor, lekin to'liq holatda 1 litrlik baklashka sig'adi deb ayta olmayman, lekin atak yaxshigina narsalarni sig'dirib ketsangiz bo'lar ekan. Kolonkamiz bu yerda hamda bu yerda peshalkasi bilan joylangan, hammasi jihozlangan. Eng muhim tarafi avtomobilda hozir evakuator, adashmasam, poliklar qo'yilgan ekan. Skorost rechaglarimizga ham e'tibor qaratadigan bo'lsak, hammasi shayba, paktoniklar ham mana shu joyda joylashgan. Menga yoqqan tomoni ham aynan mana shu shayba bo'ldi, chunki mana bunaqa qilgandan ko'ra ham qulaylik, komfortlikni sezasiz, ham o'ziga yarasha nima deydi, buni ham bir o'ziga bir gashti bor-da. Paktonik qismlari hamda avtohol qismi bor, ya'ni svetoforga borgan paytingiz avtoholni yoqasiz, oyog'ingizni tormozdan olasiz, qolaversa gazni bosmasa motor o'chadi, sizga yoqqan gazni bosgan paytingiz yana motor o't olib yana harakatlanib ketsangiz bo'lar ekan. Bu tomonda ham xuddi shunaqa, konditsioner emas, climate control, ya'ni dovuq zonni climate control avtomobilda jihozlangan ekan. Bu tomonimizda lyuk oynasini, ya'ni panorama tomni regrovka qilish uchun alohida knopkalar joylashgan. Mana shu yerdan regrovka qilib joylashtirsangiz bo'ladi. Qulaylik hamda yoqib o'chirish jihozlari kalitda emas, hammasi start stopda. O'ng qo'l gitaramizni ham yana nima deydi, labo oynamizni oynadan nimadan tozalash uchun o'zini dvorniklar ham joylashtirilgan ekan. Bu tomonimiz har doim chap qo'limiz gitarada faralarni yoqib o'chirish xizmati hamda bu yerda chapga o'ngga qayrilish xizmatlari ham mana shu yerda joylashgan. Bir so'z bilan aytganda, avtomobil haqiqatdan da bir premium prezidentlar minadigan avtomobilday tuyulsa-da, haqiqatda o'zingizni bitta minib test drive qilib ko'rgan odam alohida bir fikrlari o'zgarib ketadi degan umiddaman. Chunki shaxsan o'zimda ham yoki boshqa nima fikrlarimiz chalkashib ketdi oshig'i, ochig'ini aytadigan bo'lsam, nasib bo'lsa ota-onasiga yaxshi niyatda niyat qilganlar bo'lsa, bittadan like deb bosib do'stlarga yuborib qo'ysizlar yoki chin dildan niyatni sof qilib o'zlaringiz niyat qilsangizlar, Xudo xohlasa Alloh ro'yobini hammasini berib o'tadi. Allohga oson deydiku hammasi, to'g'rimi sizlarga ham? Yaxshi, orqa qismga o'tadigan bo'lsak ham, yerlarni ham ko'rsating. Ha. Bo'yim 182 sm. Kengligi juda ham yaxshi. Men o'zimni noqulay his qilayotganim yo'q. 182 bo'lganligim sababli juda ham bir kattakon joy qolyapti. Gideta bir nech bir qarish emas, 15 sm qolyapti. Qarishim 22 bo'ladigan bo'lsa, bu tomonda ham glyansli kak juda ham bir boshqacha tarzda ishlangan. Mana bu joylari ham koja elementlari, bu tomoni ham yumshoqqina kojadan. Tepa qismi ham plastik, lekin juda ham qattiq plastik, lekin qirilib ketmagan, unaqa qirilib ketmaydigan plastikdan ishlangan ekan. Juda ham shu tomonlari avtomobilga menga yoqdi. Keyin yana yaqinroq kelsangiz, boshqa orqa qism o'rindiqlarida ham ikkala oynakni regrovka qilish, ya'ni sidinalarni qizish funksiyalari bu tomonimizda ko'rib turibsiz. Uzoq yo'lga chiquvchilar uchun USB portlar ham mana shu joyda joylashgan ekan.
Orqa oynak yo'lovchilar uchun ham aqlni nazorat qilish funksiyasi. Bizni GM mashinalarida o'rnatishlar hammamizga ma'lum. Orqada bo'lganligi sababli shoferda orqasida o'tirgan odamga salgina sovuqlik yoki issiqlik kelish kamroq kuzatiladi. Shuning hisobiga bu avtomobilda unaqa holat kuzatilmas ekan. Bu tomonlarimiz juda ham mana kattakon sozlanishlarni ham aytib o'tmadik. Elektropaketda oldi oynak nimalarimiz, o'rindiqlarimiz ham sozlanadi. Qolaversa bu tomonimizda kattakon podlokotnik bor. Mana bu joydan qahva yoki choyni uzoq yo'lga chiqqan paytingiz bemalol tanlab olib kelsangiz ham bo'lar ekan. Avtomobil aytib o'tishim kerak, 5 o'rindiqli shahar krossoveri yoki nedorojnik desak ham bo'ladi. Qaysi biri? Krossover yoki nedorojnik? Bu nedorojnik. Nedorojnik. Bizning nedorojnik. Yo'l tanlamas. Ya'ni yo'l tanlamas. Bizning old turizm bilan qaydaydi. Aha. Eko, normal sport, qor, loy hamda tog'li hududlarga 4x4 shunday. Yoqilg'i bak hajmi 55 litr, maksimum bitta zapravkada 8 litrdan rasxod qiladi. 8 litrdan 100 km rasxod qiladigan bo'lsa, tak hisoblab olsangiz qancha? Kommentariy yozinglar o'shani. Keyin orqa qismiga ham o'tamiz. Haval brendi juda ham kattakon yozuvlarda aynan ko'zga tashlanib turadigan jihat ham sizni ko'chada aynan krasavchik bola yoki bir o'ziga dostoyni bola sifatida, ya'ni o'zini sevadigan inson sifatida yurganingizda ham avtomobil bitta qaraganda e'tiborni jalb qila oladi. Ya'ni monoqosh bilan jihozlangan qayrilish chiroqlari ham mana shu joyda hamda juda ham bir ixcham hamda qulay tarzda ishlangan ekan. Tormozni bosganimizda esa mana shu joyda qayrilma qosh singari avtomobil tormoz bosib, ya'ni juda ham bir chiroyli holatga kelar ekan. Xo'p, H6 emblemalari, 4 VED yozuvlari ham avtomobilga juda ham katta bir ko'rk bag'ishlab turibdi desam mubolag'a bo'lmaydi. Orqa qismida ham kameralari mavjudligi hisobiga parkovka qilishdan umuman qiyinchilik tug'dirmaydi. Hamda JWM yozuvlari mana shu joyda sig'dirilgan. Atrazatillari ham juda ham bir o'zgacha holatda ishlangan ekan. Qolaversa dvornik hamda suzgich nahanglari ham tormozni bosganimizda tepa chiroqlar ham birgalikda yonadi hamda avtomobilga juda ham bir o'zgacha bir ko'rk bag'ishlaydi. Narx-navosini aytib o'tdik, ma'qul keladigan bo'lsa, atigi 10% bosh to'lov bilan avtokreditga xarid qilib ketishingiz mumkin yoki 50% ni to'lab muddatli to'lovga, halol nasiy savdoga yoki islomiy leasing asosida ham xarid qilib chiqib ketishingiz mumkin ekan. Qolaversa yana aytilmagan ma'lumotlardan nima qoldi? Qanaqa? Xo'p, keling orqasiga to'xtalib o'taman. Mana bu JWM dediz, bu Great Wall Motors. Ya'ni Haval'ning glavnisi. Haval mana shu zavoddan chiqadi bu brend. Undan tashqari orqa laboyni aytganingizda, orqasida laboyda ham spirallari o'tgan, ya'ni bular ham isiydi. Xuddi shunday qishda, qahraton qishda, tuman tushsa agar polnisi eritib tashlaydi. Orqa laboylari ham isitish tizimiga ega. Parktroniklarni ko'rib chiqishingiz mumkin. Oldida parktroniklari bor. Hamda bu tomonimiz polni elektropaket. Ana to'g'ri. Ana. Ana verika. Polni elektropaket salon ichidan ochiladi, knopka bilan ochiladi. Pardachalari bor. Tortib. Qo'ysangiz bo'ladi. Tushirib qo'ysak bo'lar ekan. Mana bu yerda mana yana katta joy, propan qo'yish uchun masalan. Avtomobilimiz 100% propanda yuradi. Hamda xo'p, juda ham kengish ekan. Tog'ga, pikniklarga chiqqani juda ham qulay variant ekan. Yotib ketsangiz ham, tepadan nima tushganda, yomg'ir tushgan paytda ham juda ham qulay, bemalol. Qisqa qilib aytganda bir xonali uy ekan. Unda детский режимlar bor, qisilib qolmaydi. Bolalar uchun himoya. Xo'p, bizda balon qismiga keladigan bo'lsak,
225-ga 60 R18 radiusi balon bilan jihozlangan, xaval yozuvlari o'rtaga tushirilgan alyuminiy quyma disk bilan jihozlangan avtomobil. Ya'ni bu degani, bu balon bilan siz umuman balon almashtirish hojati umuman tug'dirmaydi. Ya'ni o'zi yumshoq balonlarda kelganligi hisobiga. Orqa qismida ham aynan avtomobilni tezlanishiga hisobga oladigan aytadigan bo'lsak, отпорник диск va MacPherson tirgagi bilan jihozlangan, ya'ni bu yerda независимый балка, ya'ni har bitta balkamiz o'zini xotirasiga ega, ya'ni yo'llarda qayrilishlarda yoki baland pastliklarda o'zini o'zi upravlyatsiya, ya'ni regulirovka qilib, avtomobil to'liq holatda sizlarga muvozanatini tiklab beradi. Ya'ni bu deganda g'ildiq-shildiq, uni g'adir-budir yo'llarda ham umuman sizga qisqa qilib aytganda noqulaylik tug'dirmaydi. Shu jihatdan hamda xadavoy qism jihatlardan ham avtomobilni o'zgacha bir yaxshi menda taassurotlar qoldi. Hozir boshqa ma'lumotlarni ham aynan xuddi shu avtomobilni test drive orqali qilib o'tamiz. Qolgan opsiya va tushunchalarni sizlarga test drive jarayonida ham to'liq avzo orqali taqdim qilaveramiz. Avtomobilni narx jihatdan solishtiradigan bo'lsak ham aynan bu narxiga o'z raqobatdoshlarining ichida menimcha tanlov borasida faqat o'zlaringiz qilasizlar. Faqat taklifni berib o'tyapmiz. Haval brendi O'zbekistonda yangi bo'lganligi sababli ADM Jizzax avtosalon nima salonda yig'ilyapti. Hamda birinchilardan bo'lish rasmiy ochilish marosimi ham Buxoroda aynan Haval avtosalonida bo'lib o'tadi. Narxiga keladigan bo'lsak, Sabina qanchadan boshlanadi? Narxlari 324.900 so'mdan boshlanadi. 324.900 so'mdan birinchi komplektatsiyasi. Bu birinchi komplektatsiyasi, komfort komplektatsiyasi. Ikkinchi prestij komplektatsiyasining narxi 354.900 so'm. Bu 5 turbo motorligida. Xuddi shunday prestij mana shu mashinamizni 2 litrlik turbina motorligi oldingi narxi 414.900 so'm edi. Bugungi kunda bu chegirma asosida 389.900 so'm. 389 million so'm. Chegirma 90 million so'm. Даже. Salgina razmisasi bor. 100 ming so'm. Где-то 100 ming so'm. Menimcha olishga arziydimi yo'qmi, albatta kommentariyada yozingizlar. Buni raqobatdosh sifatida qaysi avtomobilni yanada o'zlaringizga narx jihatdan tafovut bo'ladigan bo'lsa, buni ham kommentariyada kutaman. Agar mobodo qilgan obzorimda xato yo kamchilik berolmay qolgan ma'lumotlarim bo'lsa yoki test drive jihatdan umuman jihatlari bo'ladigan bo'lsa, ATG pravangiz bo'lsa, mashina haydashga bemalol operatorlar orqali yoki menejerlar orqali ro'yxatga qo'yiladi. Ya'ni mashinani haydab ko'rib, xohlagan bitta brendni yoki modelni haydab ko'rib, qaysi yoqsa o'shani olib chiqib, xarid qilib ketishingiz bo'ladi. Sababi yangi avtomobil bo'lganligi uchun ko'z bilan ko'rgandan ko'ra, ming marta eshitgandan ko'ra bir marta kelib ko'rgan yaxshi. Shuningdek, kelib haydab ko'ring. Bemalol taassurotlaringizni, o'zingiz emotsiyalaringizni mana shu avtomobil bera olsa, bemalol xarid qiling. Boshqa gapirayotgan gaplarimiz mana shulardan iborat. Savol, takliflar bo'lsa albatta kommentariyada kutaman. Kredit muddatlari individualni hammaga har xil bo'ladi. Shuning uchun boshlab 32 million so'm bilan maksimal 10% to'lov bilan. Qiziqtiradigan bo'lsa grafikda kommentariyada yozinglar, menga grafik kerak, tashab beringizlar deb. Avtosalon xodimlari bilan hozir grafik chiqartirib olaman. Telegram orqali o'zimga yozsangizlar, mana shu aynan avtomobilni to'liq grafikini tashab beraman. Obunachilar salom bo'lasizlar. Sabina, sizga ham kattakon rahmat. Obunachilarimizga ma'lumotlarni birgalikda yetkazdik qo'ldan kelganicha. Hammasini aytdingiz. Endi Humoynus kanalidan chiquvchilar uchun xudo xolasa kelishsa o'zlaringiz chiroyli qilib bonus. Shunday bonuslarimiz bor. Hozirgi paytda bizda bonuslarimiz ishda radiatori, ya'ni radiator qismiga. Ha, kanal nomidan kelsa faqat radiator. Yo'q, ishda radiator, tonirovka yoki da polik. Kelib o'zim so'rasalar, 3ta narsadan bittasi. 3tadan bitta. Yo'q, 3tadan 2tasini qilib beramiz. 3tadan 2tasi. O'zimni so'rab kelganlar uchun. Aynan Sabina aytib kelaverasizlar.